Ba'zi bir yoshlarimiz saviyasizlarcha fontan yoniga borib, 70-75 bir narsa deb baqirib turgan bir paytda meni e'tiborimni tortgan narsa mana shu raqamlar ostidagi suralar bo'ldi. Va 70 va 75 suralarni birinchi oyatlari meni hayratdan lol qoldirdi. Bu tasodif emas bu. Yo tasodif yoki bir Alloh tomonidan qandaydir signal. Fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirasiz. Xullas, 70 sura birinchi oyati: سأل سائل بعذاب واقع. Ma'nosi, qiyomat kuniga ishonmaydiganlar Rasulullohdan qiyomat haqida o'zi u bo'ladimi yo bo'lmaydimi deb mana shunday ohangda so'radi. Shu mazmundagi oyat. Va 75 sura birinchi oyati: لا أقسم بيوم القيامة. Qiyomat kuni bilan qasam ichaman. Mana bu ikkala raqam.